Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugungi videomiz metal bozori haqida bo'ladi. Bugun 21 sentyabrdagi narxlar bo'yicha tanishtirib o'tamiz, narx-navolarni. Bugun bizga videoga olib turgan metal bozorchamiz Shahrisabz shahridagi 9 Damas o'tadigan liniyaga joylashgan bo'lib, bu xalq tiliga Abiz yo'l deymiz. Chorrahadan sal o'tgandan keyin joylashgan. Videolarimizni kuzatib boring. Biz videoni boshladik. Xo'p, mana assalomu alaykum. Mana hozir metal bozorga yetib keldik. Endi hozir metal bozordagi navbat materiallar narxini so'raymiz. Hozir nechilik turibmi? Bu ko'rinib turibmi? 114lik. 114lik, ha? Necha so'm deb? 110 deyiladi. 110 75 ming narxi bu. 75 ming? 75 ming. Metri kesib bermaysizlar? Yo, metr ham kesib berilaver aka. Talshinasiga qarab narxlangan aka. 208 talshinali aka. 75 ming so'm. Bundan tashqari har xil bor. 3ligi, 2ligi bor. Arzonroq, qimmatroq chiqib ketaveradi. 3ligi necha so'm? 3ligi aka 85 ming atrofida. 2ligichi? 2ligi arzon 65 ming. A bu turbachi yondagisi necha? Yondagili aka bu 40li turba deydi aka. A necha? Yevro standart bo'yicha narujniy stenasi o'lchanadi. Hozir 48. Eski sovetskiy razmerdagi 40 turbaga aylanadi aka. Narxni olsa akajon, u 18,5 ming so'mdan boshlanadi aka. 35 minggacha bor. 35 mingi 3 stenali aka, kachat qoqishga mo'ljallangan. Devori qalin. A bunisichi? Bu 25li turba ekan, laylasi. Necha so'mdan qani? Bu ham akajon 8 mingdan narxi boshlanadi, 22 minggacha bor. Devorini qalin yuqaliga qarab. Yondak profillachi? Bu 42 profil aka. Bu ham xuddi shundoq. 8,5 mingdan boshlanadi aka, 14 minggacha bor. Bu aynan shu profil 14 ming. Armaturalaringizni ayting. Armaturalar narxni olsa ham aka o'ziga qarab. Boz nechilik armatura bu? Bu armatura 14li akajon. 14lik. 14lik. Necha metrda bu? 11.70dan. 11.70dan. Necha so'm? Narxni olsak 6800 so'm. 6800 so'mdan boshlanadi. Boshlanadi. 8 minggacha bor. 8 mingga to'g'ri bu. Bitta televizor, akajon 8 ming so'm. A bu profillar nechilik mana? Ustidagi bitta turgan yo'q. Bu 15 profil, o'zaki 38 mingdan 50 minggacha narx. Katta profil. Ostidagilarchi? Bu 6.4 aka kichkina. 6.4 ha? 14,5 ming so'mdan akajon 24,5 ming so'mgacha bor. Boshlanadi. 14,5 mingdan 24 ming. Lisali ham sotiladimi? Lisali ham sotiladi ham aka, ijaraga ham beriladi. Ijaraga ham beriladi, ijaraga qanchadan? Ijaraga 2,5 ming, 3 ming so'm atrofida. Kuniga? Kunlik, sutka. Komplekt sotilsachi bir? Komplekt sotilishi 480-500 ming. 480-500 ming. Rahmat. Xo'p, meni navbatdagisi bu 32 turbalar. 32 razmerdagi turba. 32 razmerdagi. Narxi ham 10 ming so'mdan akajon 30 minggacha. 10 ming so'mdan 30 minggacha. Buni o'rtasida ham har xil narxlar. 14 mingligi bor, 17 mingligi bor. Devorni ham yuqoriga. Profillarchi bu kichkina profillar. 2-2 aka. 2,5 mingdan 8,5 mingacha. 5,5 mingdan 8,5 mingacha. Xo'p, keyin turbalarimiz. Turbalar 28 mingdan bu 48 mingacha 76 razmerdagi. Bu 76lik turba. Rahmat. Bu profillarimiz. 8×4 akajon. Bular 8×4 profil. 8 santimetr, 4 santimetr profil. Narxi 26 mingdan 38 mingacha. Arzon 26 mingdan. Bu ham o'sha profildan. Mana 8×6 mana bu profil. Mana bu 8×6lik turba. 6 santimetr profil. Necha so'mdan? 35 mingdan 48 48 mingga to'g'ri. Xo'p, endi sizlardagi turbalar har xil razmerdagi, hozir bularni ham navbat-navbat narxlarini ko'rib chiqamiz. Man degan 15lik turba bor. 5 ming so'mdan aka 9,5 minggacha. 5 ming so'mdan 9,5 har xil razmerdagi. Har xil razmerdagi. Devorni qalin yuqaliga. Bu turbani hozir ko'rdik-a. Bu aytildi, bu aytildi. Bu necha nechilik? 5×3 profillar. 5×3 bilan 4×4 profillar. 4×4 profillar. Narxlar bir xil chiqadi. 11,5 ming so'mdan akajon. 19,5 ming so'mgacha bor. Davom etadi.
Pastik turbala narxi aytiladi. 25lik narxlari 22000lik mana shu kachat qoqishga mo'ljallangan. Kachat qoqishga mo'ljallangan turbala mana. Devona qalin. 11 metrligimi bilan? 10 metr. 10 metrdanagan bo'ladi. 20lik turbala. Endi 20lik turbala mana. 5,5 ming so'mda, aka 13,5 ming so'm esa narxi. 5,5 mingdan 13,5 ming. Bular ham 10 metrlik ha? 10 metr va 8dan. Bular 8 metrdan. 25dan pastda 8 metrdan boshlanadi. 15 gacha 15 dan pasi bor, ya'ni 10 lik 15 turib kela bo'ladi, sexavik narsa 6 metrdan. Ular 6 metrlik. Xo'p, ana endi. Bular narxini bildik, ha, hozir aytib o'tdingiz. 3 profil bo'ladi. Ha, mana biga 3 ga 3 profil bo'ladi. Ha, bu nechta sundan? 8,5 mingdan 13 minggacha. 13 mingga davr. 4 ga 2 ga mana. 4 ga 2 ga. 8,5 ming. Mana endi 50 lik turba 50 lik turba aka. 50 lik turba narxi 23 ming so'mdan akajon 38 ming so'm. Bular necha metrdan uzunligi? 10 metr aka. Bular uzunligi 10 metrdan aka. Xo'p, yaxshi, rahmat. Davom etamiz. 100 lik turba aka. Mana 100 lik turba, 100 lik turbamiz. 100 lik turba narxi bo'lsa 48 mingdan 65 mingga. 48 mingdan 65 mingga deb. Xo'p, endi navbatga endi ugolniklar ko'ryapmiz. Nechilik ugolnik? Nechilik? 50 lik ugolnik. 5 sm, 5 sm ugolnik. 5 ga 5. Arzon 17 ming so'm aka. 17 mingdan necha? 22 minggacha bor. 22 ming. Bu necha metr uzunligi? Bu 9 metr. U unisi 11 70 lik chiqadi. 22 ming. Bu almaturalarda aytdik. 14 metr, 12 ligi bor. Hammamiz 12 lik. 12 ligi ham bor ekan. 3200 so'mdan 4,5 mingdan boshlanadi. Bu ham aka 6300 so'mga chiqadi. 6300 so'mga davom. 85 mingdan 120 mingga. Ha, shvelerlar. Bu ham razmerga qarab ketdi. 8 ligi 50 ming so'm. 8 ligi 50 ming so'm. 10 ligi 60 ming so'm. Bu 12 ligi. Bu 12 ligi, ha. Necha metr buni uzunligi? 12 metr. 12 metrlik. Turbalarda aytildi narxi. Mana bu nima edi bu to'rtburchak? Kvadrat deydi buni. Kvadrat darvoza yasash ishlatadi. Darvoza yasash, reshotkalagan. Reshotkalagan ishlatadi. Nechiga nechilik bular? Bu 1 ga 1, 1 sm-ga 1 sm. 1 sm-ga 1 sm. Necha so'm? 5,5 ming so'm. 5,5 ming so'm metr, ha. Necha metrlik? 12 liklari bor, 6,5 mingdan. 11 70 lik bular. 11 70 lik. Xo'p, rahmat. Endi keyingisi. Keyingisi to'rtli ugalog aka. To'rtli ugalog. Narxi 13 mingdan. Narxi 13 ming so'mdan aka. Uchli ugalog. Uchli ugalog bor. 8 ming so'mdan. Xo'p, rahmat. Bunisi nima deydi? 16,5 tur aka. 16 lik almas. 8,5 mingdan 11 minggacha. 8,5 mingdan 11 mingga, to'g'ri. Bunisi nima edi, yondak? Bu prut deydi. Prut. Kruglak aka. Kruglak aka. Bu aka 12 ligi 6,5 ming so'm. 12 ligi 6,5 ming so'm. 10 ligi 5,5 ming. 10 ligi 5,5 ming so'm. Xo'p. Bu nechilik armatura? Buni aytganmiz. 22 lik armatura. 21 ming. 22 lik armatura 21 ming so'mdan. Necha metrlik bular? 11 70 dan. 11 70 dan. Xo'p. Xo'p, 32 turbani qalin aytilgan. 32 lik turban bu qalin aytilgan turban. 30 ming so'mlik mana shu kachat qo'qishga mo'ljal. Kachat qo'qishga mo'ljal. 76 akajon, azizon 36. 76 lik. Bu 50 lik ugolnikda qalini bor. Mana 50 lik ugolnikda qalini. Necha so'm edi bular? 22 ming. 22 ming so'm. Har xil turdagi firmalar yasashga mo'ljallangan. Firmalar yasashga bu yaxshi. Og'ir strokaga. Bu profillar aytdik, ha? Almaturalar aytildi. Shvelerlar 8 lik ekan bu. 63 lik ugalog. 63 lik ugalog mana aytilgan yo'g'i mana. 34 ming so'mdan. Armaturalar aytyapti. Armaturalar 17 ming so'mdan. 20 lik armatura bor ekan, 17 ming so'mdan ekan. 18 ligi. 18 ligi. Necha so'm 14 ming. 14 ming so'mdan. Xo'p, rahmat. Hozircha endi simlar yana bir ikkita narsalar ko'rsatamiz. Bu narsa ishlaydi, asosan ishlab turish 12 mingdan aytdi. 4 ga 4 palasi. Ha, 4 ga 4 palasi, asosan bu
mitam o'rnatishga ishlat ekan, yana boshqa darvozalarga ham ishlatish mumkin. Bemalol. Bismillah olayman. Nechi so'm dediz buni? 12000 bir. 12000 metr. So'm aka. Simlarimiz. So'm aka. Nechi so'm buni? Simni metri bu 1300 so'm aka. 1300 so'mlik 6 lik so'm. 6,5ligi 1600 so'm. 6,5ligi bor ekan 1600 so'm. 1600 so'm. 8-lik 3000 aka. Ha, mana 8-lik ekan. 3000 so'm ha metr. Xo'p, rahmat sizlarga. Yana nima qoldi? Darvoza listlar bor aka 135 mingga. Mana darvoza listlar. 80 ga 2 metrligi 135 ming. 75 ga 2 metri 130 ming. 2 metrga 45 lik razmerlar, 75 ming. Har xil turdagi tiyagalar. 11 mingdan 15 minggacha. 80 ga 50 lik razmerlar. 35 ming. Hozir bu yerda darvoza ham yasashar ekanlar. Darvozalar necha so'mga zakaz olyapsiz aka? 370 ming. 370 ming kvadrat. Har xil pasonniki darvozalar yasaysiz. Necha so'mga to'g'ri yasaysiz? 650 ming ham bu ikki qavatliklari bor. Toshli pasonlar ham hammasi. Qo'limizdan keladi, ular yasaydi.